Yur tez. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Mana singlingiz. Men singlingiz bilan ortiq yashamayman. Ota-onam ham xohlamayapti yashashimni. Tushunmadim. Siz faqat 100 yil xohlamayotgani uchun ajrashmoqchimisiz? Shunaqa desa ham bo'ladi. Ota-onam xohlamayapti, men nima qilaman? Bundan keyin singlingizni tili chiqib qolgan. Etilgan narsani etgan vaqtda qilmaydi. Gap qaytarib talashadigan bo'lib qolgan. Faqat sinimni ayb qidirguncha o'zingizlardan ham qidiringlar. Xato sizlarda ham bordir. Farishta emasdirsizlar. Aka, ajrashsam ajrasha qolay. To'yib ketdim. Meni haqorat qilib, uradigan oilada yashab. Ayol kishilar xatosi bo'lsa yashirib, yaxshisi bo'lsa oshirib yashashingiz kerak emasmi Navoda? Xotining ota-onang bilan kelisha olmayotgan bo'lsa, bu muammoni